O'ylamasdan gapirish nishonsiz o'q uzishga o'xshaydi. Bor yo'ldan yurmang, yo'l yo'q joyda yuring va o'zingiz iz qoldiring. Jarayon sekin kechadi, lekin taslim bo'lish uni tezlashtirmaydi. Oson kelgan uzoq qolmaydi, uzoq qoladigan esa oson kelmaydi. Ko'nglimizni ko'p hollarda o'zimiz xafa qilamiz, kutish orqali. Agar taqdirida bor bo'lsa, u albatta sodir bo'ladi. Bo'lishiga ijozat bering. Haqiqiy bo'ling. Bu hamma uchun vaqtni tejaydi. Yolg'izlik o'zini anglash va ichki o'sish vaqti. Jismoniy qulaylik aqliy zaiflikka olib keladi. Hayotdagi eng katta yutuqlar ko'pincha azob-uqubatlar ichidan paydo bo'ladi. Xatolar to'siq emas, o'sish bosqichidir. Intizomdan voz kechgan on o'zingizdan voz kechgan on demakdir. Mukammal qilishga intilishdan ko'ra oxirigacha bitkazilgani yaxshi. Eng yomon dushmaningiz eng ishonchli deb o'ylagan insoningiz bo'lishi mumkin. Bo'rilar qiyofasidagi qo'ylardan ehtiyot bo'ling. Vaqt qadriga faqat uni yo'qotganingizda yetasiz. Uni to'g'ri sarflang. Muvaffaqiyat barcha xatolardan tirik chiqqaningizda keyin keladi. G'oliblar yutuqqa e'tibor qaratadi, mag'lublar esa g'oliblarga. Katta narsalar sodir bo'lishidan oldin hammasi yemiriladi. Bir kun kelib, nega Alloh sizni kuttirganini tushunasiz. Agar rost gapirsangiz, hech narsani eslab yurishga hojat qolmaydi. Agar kimdir sizga bo'lmaysiz desa, u o'z cheklovlarini ko'rsatmoqda, siznikini emas. Og'riqning ikki turi bor. Biri sizni ranjitadi, ikkinchisi sizni o'zgartiradi. Vaqtingizga xasis bo'ling. Ko'pchilik bunga loyiq emas. Qadringizni bilmaganlarga sukut eng yaxshi javobdir. Qo'rquv vaqtincha, pushaymon abadiy. Taslim bo'lmang. Maqsadingizga yaqinroqsiz, o'ylagandan ham.